juda katta menga imkoniyat bergan bu Valeriy Nepomnishchiy bo'ladi. Bu o'zbek futbolida eng katta yutuq deb bilaman. Agar siz meni kuchsiz deb bilayotgan bo'lsangiz, dedim, zashtidan joy qilib berishi shart emas dedim. Men zaminada ham o'tira olaman. Bu tep gol bo'ladi degan narsa keldi. Trenovkada ham hech kim tepmaydi. O'yinda ham shunaqa temirlatish butsi kiymaganman-da. Men o'sha Anjida vaqtida Roberto Carlos bilan urushganman. Poylada tortishganim Samuel Eto'o bilan bo'ldi. Bir-birimiz so'kishganmiz, men bu Anjidan ketaman deganman. Chunki g'ajibtashi aytadi-ku haligi bo'rilarning orasiga bo'ri bo'lib kirish kerak-da. Agar bo'rilarning orasiga hali quyon bo'lib kirsangiz, g'ajib qo'yaman deb. Qanaqacha siz u Barselonada o'ynash kerak-da, men misol uchun O'zbekistonda o'ynashim kerak. Sizni nima uchun o'sha stadion qurilishi uchun sotishganmi? Shu gap rostmi? Bitta men transferimdan Paxtakor qancha pul ishlab oldi? Futboldan umuman ketaman. Assalomu alaykum, qadrli Sportsuz sayti va YouTube kanali o'quvchilari. Bugun Sportsuz mehmoni O'zbekiston terma jamoasi sardori, ayni damda o'zbek futbolidagi eng yorqin yulduz Odil Ahmedov. Assalomu alaykum. Qanday xush kelibsiz. Taklifimizga yo'q demasdan, vaqt ayamasdan kelganingiz uchun rahmat aka. Xo'p, agar tayyor bo'lsangiz, savol bilan berishni boshlaymiz. Bizani intervyuni odatiy formatiga ko'ra birinchi savol: qanday oilada va nechanchi yilda tavallud topgansiz? 1987 yil 25 noyabrda Namangan viloyati tumanida tug'ilganman. Oilam o'rtoqlar bo'lishgan. O'rtoqlar oilada 5 ta farzandimiz, 4 ta o'g'il, 1 ta qiz. O'sha faqat otam ishlaganda, otam ishlaydi o'shaning uchun yoshlikda qiyinchilik chog'i ko'proq bo'lgan, chunki bitta insonni oilaga, butun boshli oilaga taqsimlanishi o'shanaqa juda qiyin bo'lgan. O'shaning uchun yoshlik davrimiz ozgina qiyinchilik bilan o'tgan. Qiyinchiliklar bilan o'tgan akukalar, bu narsalarga qaramasdan siz baribir sport sohasiga ketdingiz-da. Ko'p yigitlar, masalan, futbolga asrarning bir anaqa bor, mahalladan 20-30 ta bola futbol qatnashishni boshlaydi. Kimlar ko'rdan ikkitasi qoladi. O'sha og'ir vaziyatlarda o'zingizni tirikchilikka yoki boshqa bir kasbga urib olmasligingizga nima sabab bo'ldi? Oxirigacha futbolda qolishingizga. Endi buni sabablari ko'p. Birinchidan, o'zimda juda ham kuchli qiziqish bo'lgan. Ikkinchidan, o'sha rahmatli otamni eng katta orzulari bu mani futbolchi bo'lib yetishishim, terma jamoada o'ynashim bo'lgan. Mana shu narsa menga doim kuch berib kelardi. O'shaning uchun ham qaysidir paytda bo'lgan xayol, futbol tashlab olaymikan degan xayol ham bo'lgan. Lekin bu yoqda otamni gaplari mani qo'shimcha motivatsiya bo'lib, doim oldiga borishimga turtki bo'ladigan gap bo'lardi. O'shaning uchun ham men futbolni tashlamaganman deb o'ylayman. Toshkentga kelishingiz, Paxtakor jamoasidagi o'sha baribir Namangandan Toshkentga kelish, yangi insonlar, yangicha odatlar, bu narsalarni bitta o'zingiz yengib o'tgansiz, chunki bir o'zingiz kelgansiz. Qiyin bo'lmaganmi bu narsa? Endi bilasiz, hamma narsani o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Hamma narsani o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Qiyinchilik bilan erishgan narsangiz ham keyin o'zingizga yanada shirin tuyuladi. Boshda qiyin bo'lgan, har doim o'ylaysizda, bu yerda Toshkentga borishim kerak, o'qishim kerak degan narsani hayol qilasiz, lekin amalda buni qanchalik qiyinchiligini bilmaysiz. O'zi kelib ko'rganmiz, rostdan ham o'sha 7-chi sinf bola kelganman, Toshkentga o'qishga kirganman. Endi bir yilda 2 marta uyga borardim. Yozda borardim, shu bilan keyin qishda borardim. 10 kunda borib. O'shanaqa bo'lgan sog'inch juda ham qiynardi, oilani uzoqda. Lekin o'zim xohlagan narsa bu, o'zim erishishim kerak bo'lgan narsalik uchun hamma narsaga chidardim. Hamma narsaga, ba'zi yo'qchilik bo'lardi, ba'zi ochlik bo'lardi. Ba'zida o'sha anaqa ujinni o'zbek qilmasangiz yopib qo'yardi, qorningiz ochib qolib ketardingiz.
yo'q bo'lmasa shunaqa paytlar bo'lardiki, uyga javob berar 4 kun 5 kunga yo'l kiraga pul bo'lmasdi. O'shanaqa mahalla o'zim aytardim, yo'q, shu narsaga chidashim kerak. Bu narsalarni tagida baribir omad yotibdi. Shu narsadan tagida baribir men o'zimni kelajagim. Bu narsalardan faqatgina men o'zim harakat qilsamgina chiqib keta olmishimni o'sha maqomni bilganim uchun hamma qiyinchilikka boshlaydim. Ha, Baxtiyor jonon sizga bir to'yingiz esa olasiz. Mana kechagida yo'limda, kechagida yo'limda shunaqa narsa bo'lganki, Baxtiyorda o'rinbosarlar safida o'ynardim. O'sha maqom Valeriy Nepomniche Kuzmich, asosiy trener. Endi asosiy tarkib bilan trenovka qilardik-ku, dublda o'ynardik. Dubl o'yinini lekin hech qachon Valeriy Kuzmich ko'rmadi. Yozgacha ko'rmadi. Yozgacha ko'rmagan, keyin taqdas Buxoroga ketganmiz. Baxtiyorni 50 yillik bo'lgan o'shanda. Asosiy o'ynaganda, pad asnovidagi borlar Buxoroga kubokka borganmiz. Borganmiz, 1-0 yutganmiz. O'shandan chiqqanman deb Ilhom Sharipov o'shanaqa Baxtiyorda ishlardi, direktor bo'ldi. Borib aytdim Ilhomga, gaplashdik. Men tayyorman asosiy tarkibga deganman. Tayyorman. Boshqa komandaga qo'yib yuborsin deganman. Endi shu gaplashganimizda bo'ldi. Qizilqum bilan o'ynaymiz, Toshkentga kelamiz, men Toshkentda gaplashaman deganman. Keyin shunaqa vaqt o'tib qolganda Qizilqumga bir kun oldin asosiy tarkib bordi. O'rinbosarlar o'yinni Valeriy Kuzmich qilib olgan. Birinchi taym o'ynaymiz. O'yinim o'zimga ham yoqdi endi. Ali o'yiningiz ya chiqyapti o'zingizdan bilasiz-ku. Birinchi taymda men zaminga bordim. Shunaqa jahlim chiqdi. Mani kutib turib, mos trener chiqsa men gapiraman. Nimaga men zaminga qildim? Men yaxshi o'ynayotgan gapiraman. O'yin tugadi, keyin o'sha dubl trener kelib, Odilsan qolasan asosiy sassab bilan. Asosiy sassab bilan qolasan. Bu narsa juda ham kam bo'ladi degan narsa edi. Ba'zi o'yinchi yetmasa qolishimiz mumkin, lekin o'yinchilar yetadi, nimaga men qoldim degan narsa bo'ldi. Keyin ertasiga o'ynashim asosiy tarkib o'yinni boshladim. 20-25 minut qoldi, 6 kishi rasmiyga qilyapmiz. Uzoqdan turib chaqirardi. Mana tarlar trener. Ammo qilyapti, Valeshilov ammo qilyapti, yo'limda kim bo'ldi? 5-6 zamin deb bo'lmadi. Hammasi mamu deb chiqyapti. Yo'q, bu deb mamu. Endi ma bu tarafda turmay, bo'lishi mumkinmas. Men chaqirmasa kerak. Chunki yurib deb Odilsan. Odilsan hali shunaqa kuchli hayajon bo'ldiki, keyin Valeriy Kuzmich chaqirdi. Kecha qanaqa o'ynagan bo'lsang, xuddi shunaqa o'ynagan. Hech qanaqa bu qo'rqish, xato qilish bunaqa narsa bo'lmas. Xato qilsang deb sapoz ishdan sapoz ishdan orqangda zashning bor, baratar bor, ular to'g'ri. Qo'rqmasdan o'ynaganda shuni tushirib oldim. Keyin tushdim. O'ng kira pozashdan tushdim. Shu 20-25 minut o'ynadim. Endi asosiy vazifa nima edi? Olib yo'qotmaslik edi menda. Endi yo'qotmasdan endi bir ikkita hujumdan boshlab berdim. Keyin o'yindan keyin chiqib, shu Valeriy Kuzmich ham tabriklab debyut bilan omad tilab unda qildi, keyin qanaqadir xursand bo'lib uyga telefon qildim. Keyin ikkinchi, uchinchi o'yin o'zi Nabuxor bilan o'ynaganmiz. Nabuxor bilan o'ynaganmiz. Unda kirsangiz yozib qo'yardi. Asosiy sostav zaminidagilar. Men kirardimda zaminani qarardimda. Endi ba'zi vaqt sostavga tushmasdingiz. Shunda kirib zaminiga qarasam, zaminida yo'qman. Endi kayfiyatim tushib ketdi. Ikkita o'yinni o'ynadim, buni nima qildim deb kayfiyatim tushib ketdi. Asosiy tarkibga e'tibor bermayman. Qarasam, asosiy tarkibda. Shu keyin asosiy tarkibda o'ynab ketganman. Bunga o'sha endi ko'pchilikning hissasi bo'lgan, lekin juda katta menga imkoniyat bergan bu Valeriy Nepomniche bo'ladi. Haqiqatan ham sizning iqtidori 45 daqiqada ko'ra bilish ham professionalizmdan dalolatda. Baxtiyor jamoasida keling savol ochib qo'yaman. O'zbekistonda yana bir grant paydo bo'lgan payt, o'sha Bunyodkor jamoasi chiqqan payt, jamoani byudjeti Baxtiyornikidan bir necha barobar katta edi. Deyarli Baxtiyorni sizdan boshqa hamma yetakchilar o'tib ketdi Bunyodkorga. O'sha intervyudan oldin bir
ma'lumot yiqqanda shuni ma'lum qildikki, o'sha yigitlarga taklif qilingan summani qo'shsa ham, sizga taklif qilingan summaga yetmasa ekan, nima uchun qolgansiz Paxtakorda? Nima ushlab qolgansiz? Endi menda shunaqa prinsip bor. Kim menga yordam bersa, hech qachon uni yuziga oyoq qo'yib keta olmayman. Oyoq qo'yib keta olmayman. Xuddi shunaqa prinsip mana rahmatli otamda ham bo'lgan. Kim senga qo'l cho'zdimi, yordam berdimi, hech qachon uni unutmagan, oxirgacha sodiq bo'lgan degan narsalarni ko'p gapirardilar. O'sha mahal shunaqa taklif bilan chiqishgan. Men klub rahbarlariga aytganman, mana shunaqa taklif bo'lyapti deganman. O'zimga bog'liq narsa bo'lganda, agar men ha desam o'tib ketishim kerak edi, yo'q desam o'tmasligim kerak edi. U yog'ini o'zlari gaplashib olmoqchi bo'lishgan, keyin yo'q deb javob berganman, Paxtakorda qolishga qaror qilganman. Paxtakorda qolishga, chunki o'sha mahal Paxtakorda juda ham qiyin vaziyat edi. Moliyaviy tarafdan ham, boshqa tarafdan ham juda ham qiyin vaziyat bo'lganligi uchun Paxtakorda qolib, Paxtakorga yordam berishga qaror qilganim o'shanda. O'sha Toshkent derbilarida ba'zi bunyodkor imkoniyatlari balandroq, qo'li uzunroq bo'lgani uchun Paxtakor ko'p yengilib qoldi-da. O'sha ayniqsa quruvchi bunyodkorga o'zgargandan keyin o'sha paytda nimani his qildingiz Paxtakorga nisbatan? Endi bilasizmi, bizda shunaqa komanda yig'ilgandiki, o'sha mahal bitta oila edik. Paxtakorda bitta oilani mustahkamlagan oila bo'lib, o'sha haqiqiy kollektiv yig'ilgandi. O'sha mahal baribir har doim harakat qilardik bunyodkordan oldinga o'tishga. Bunyodkor komandasini bo'lishi, Paxtakorga raqobatdosh komandani bo'lishi bu o'zbek futbolida eng katta yutuq deb bilaman. Chunki o'sha mahal o'yinlarda qanaqa stadionlar to'lardi. Maydonda haqiqiy urush bo'lardi, haqiqiy jang bo'lardi. Masalan, balki o'shanda bunyodkor bo'lmaganda, bunaqa raqobat bo'lmaganda, balki men shu darajaga chiqmagan bo'lardim. Yo bo'lmasa, boshqa o'yinchilar legioner sifatida boshqa jamoaga o'tmagan bo'lardi. Meningcha bu narsa juda katta yordam bergan, lekin ko'p marta o'sha chempionatda ham, kubokda ham bunyodkorga boy berganmiz, lekin bunda olib qarasangiz, sassaq bo'yicha ular bizdan ikki karra kuchli bo'lardi, lekin ularga haqiqiy bizam Paxtakor ham haqiqiy raqobat bo'lardik. O'zaro o'yinlar juda ham qiziqarli, juda ham kuchli bo'lardi. Lekin nima deydi, bizda sharoit unaqa bo'lmagani bilan ahil oila borligi uchun ham hech qachon Paxtakordan ketish niyati yoki Paxtakorni tashlab ketish niyati hech qachon bo'lmagan. Men Paxtakorda o'sha mahal o'zimni juda ham baxtli his qilardim. Mana endi Paxtakor davringizni eslab kelar ekanmiz, Osiyo Kubogini eslaymiz Qatardagi. Bu sizga atalgan musobaqa desak ham bo'ladi, ayniqsa birinchi golingiz hali hamon mana yaqinda bu haqida yana biror eslab o'tdingiz. O'sha Osiyo Kubogi starti avvalida birganmidingiz, markaziy himoyada o'ynashingiz yo musobaqada sizga ham syurpriz bo'ldi bu narsa? Bilgandim, qachon bilganman, Osiyo chempionatidan oldin Dubayda zibor qilganmiz. O'shanda meni bir ikkita o'yinlarda himoyaga qo'ydi, Vadim Karlyanch himoyaga qo'ygandi. Menga o'zim yoqimsiz bo'ldi, keyin o'sha mahal kirdim oldiga. Vadim Karlyanch dedim, men raqobatdan qo'rqmayman. Agar siz meni kuchsiz deb bilayotgan bo'lsangiz dedim, zashtadan joy qilib berishingiz shart emas dedim. Men zaminada ham o'tiraveraman. Men o'zimni andaqan vaqtimni kutaman dedim. O'sha vaqtda chiqsam, men isbotlayman asosan o'yinchiligimni. Sizni planingizda yo'q bo'lsa, men zaminada o'tiraveraman desam, keyin Vadim Karlyanch chaqirdi, bir ikkita misollar qilib berdi. Germaniya jahon chempionati bo'lgan mahal
kim duram? Latar Mateus. Mateus, Mateus dedi, pol zəştirdi bugün. Zəştirdi oynatken üçün çimpiyon bugündü. Yani kim duran da kıl? Mən uşan üçün sana koymak için. Mənge birinci pas bir işi bile deyken zəştini kereydi. O anda kadamazdı. Eğer pol zəştirdi oynaydıken bu sengendi, misal üçün asasi oyuncu sandı. Şimdi bana şuna kadar ruhan tayyorlandı. Ki o zaman bu şuna kadar bahsediyor ki Türkiye'ye razı buldum. Razı buldum. Şimdi bari ne deydi? Ali, hemen cahidiyem zeştnik kuzgunçalı korunmaydı. Zeştnik kuzgunçalı korunmaydı. Şu aynısı birinci oyunda çıkanımda o zaman bilardım. Bu turnir bana için keşfiyat buluş gerek. Mani çoğun hakikaten sürpriz turnu buluş gerek diye hayal, fikir hayalim, hayal şu miyanda daim turardı. Şu birinci oyunga çıkanımızdan ki şimdi himoyada qanaqa o'ynarkanman, bari himoyachi bo'lganingizdan keyin qo'yib yubormaslik kerak. Lekin qanaqadir ich-ichimdan his qilganman, bari hujumga o'taman. Men himoyachi emasman, bari hujumga o'tib turib o'sha andaqada golli vaziyat bo'lsa, men qatnashishim kerak degan fikr keldi. Ikkinchi taymda asosan ko'proq harakat qildim oldinga borishni. O'sha vaziyatda kelib qolgan mahal ich-ichimdan shunaqa kuch keldiki, bo'ldi, tep gol bo'ladi degan narsa keldi. Adat Uzbekiya fil jihati al-yusra Haydarov Ahmedov qawiy Alloh ya robba Ahmedov yaqussu sharit al-iftitah. Aniq. Ha, aniq shunaqa narsa bo'ladi, hali o'zi kuch ham bo'ladi. Ba'zi mahal shunaqa tepasida ikkilanasi 50 kelladi. Nas tepsam to'g'ri borarmikan yoki haligi udar chiqarmikan degan. O'sha mahal shu 100% menga ich-ichimdan bir nima keldiki, tep gol bo'ladi degan narsada. O'sha qarorga keldim, tepdim. Tepgan mahal o'zi to'p ketishidan bildim, hozir gol bo'lishi kerak degan. Kuzatyapman, o'zi qochyapman-da. Hali ich-ichimdan his qilyapman. Yerga tegdi, tegib turib setkaga tekkanini ham ko'rdim-u, lekin bar ishonchim hali gol bo'lishiga ishonmayapti. 100% bo'lmadi. Keyin qarasam setka setkan ichiga darish kirib ketgandan keyin haliga ishondimki gol bo'lganini, keyin hali ichimga sig'magan darajada, chunki debyut chempionat, debyut o'yin o'sha mahal endi yosh bo'lganmiz. Juda ham xursand bo'lganman. Aytayapman, bu turnir men uchun mani hayotimda, futbolchilik faoliyatimda juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatgan turnir bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Andreyga o'tishizga balki shu gol sababchi bo'lgan. Balkim. Chunki ko'plab o'sha intervyuga tayyorlanish jarayonida bir narsaga e'tibor berdim. Ko'plab rus nashrlari o'sha golni Odil Ahmedovni vizit kartochkasi deb ataydi-da, o'sha golni. Andreyga ketishingiz oldidan Paxtakor jamoasini rozi qilib ketgan ekansiz. Xursand qilib keyin endi Andreydagi faoliyatingiz haqida biroz gaplashamiz. O'zbek yigiti, yosh, paxtakor, shu Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynagan, lekin mana bu Rossiya chempionati begona, yangi mentalitet. Boz ustiga katta pullar tikilayotgan Andrey, yana yulduzlar qatorasiga, nima deydi, yulduzlar anaqada turishibdi. Nima deydi, navbat kutib turibdi jamoada. Shuni o'zida ham asos tarkibdagi o'rningizni yo'qotib qo'ymagansiz. Buni orqasida nima yotibdi? Haqiqatan ham gapingiz juda ham to'g'ri. Bilasizmi, legioner bo'lib o'ynash juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Mas'uliyati ham katta, hali qiyinchiliklari ham katta. Birinchi Anjiga borgan mahalim, biz O'zbekiston chempionatida qanaqa, hali o'z o'rningni topding, bo'ldi. Seni trenovkada ham hech kim tepmaydi. O'yinda ham shunaqa ehtiyot bo'ladi. Birinchi borgan mahalim ko'p bolalarga javob berib yuborganda asosan o'rinbosarlar tarkibi qolgan, ko'p bolalarga dam olishga javob berib yuborgan. O'sha anjida turibman, yosh bolalar kelib, endi menga shunaqa ikkita oyoqlab sakrayapti. Ikkita oyoqlab sakrayapti, haligi patkat qilyapti-da, endi patkat qilib, hali bir-birini ayashyapti. O'shanda men shuni tushunib yetdimki, hali ko'p qiyinchilik ko'rishim kerak ekan deb. O'shanda men hech qachon temirletish butsi kiymaganman-da. Anjiga borib, o'yinga kiymasam ham trenovkaga kiyardim.
shu darajada raqobat kuchligidiki 18 yillikka tushish uchun ham bolalar harakat qilardi. Borgan mahalim ko'proq Braziliyada Roberto Carlos, yana Jusile degan bola bo'lardi. O'rtada uchalamiz o'ynardik. Baribir mana qarardi Braziliyalik ham o'zbekmi, pasi Braziliyalikka berardi. Mana shunaqa narsa ko'p bo'lardi o'zi. Boshqa komandalarda nima? Mana shu Braziliyadan qanaqa xususiyat yaxshi? Bir-birini doim poddashga qiladi. Agar o'ynamasa ham bor trenerlarga gapiradi. Mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Bunaqa vaziyatlar juda ham ko'p bo'lgan. Men o'zimni o'rnimni topishim uchun men xarakter ko'rsatishim kerakligini bilganman. Jang qilishim kerakligini bilganman. Men o'sha anchida vaqtida Roberto Carlos bilan urushganman. Roberto Carlos bilan o'sha ko'plab yulduzlar bilan oxirgi polada tortishganim Samuel Eto bilan bo'ldi. Samuel Eto bilan borganmiz, shu ataka tugagan, endi meni o'zim gol urgim kelganda, menga gapirganda, men ham unga gapirganman, mana shunaqa tortishganmiz. Juda qattiq, endi u joyda haligi kurayda turmaydigan gaplar bilan bir-birimiz so'kishganmiz. Birinchi taymdan keyin chiqqanmanda men bo'ldi Anjidan ketaman deganman. Chunki Eto ko'p narsani hal qilardi u paytda. Anjidan ketaman deganman, keyin kelib tur, menga gapirgan Razivoga ham og'zini tortishganmiz. Keyin o'zi o'zidan tushib, mana shunaqa xarakterli bolalar yoqadi degan Eto. Mana shunaqa jangchi bolalar yoqadi. Bu poledagi narsalarga e'tibor berman degan shu keyin Eto bilan yaxshi bo'lib ketganman. Bunaqa janglar juda ham ko'p bo'lganda, poyla anaqa o'yinda ham, trenovkada ham, agar ozgina siz bo'sh bo'lsangiz bo'ldi. Sizni g'ajib tashlaydi. Aytadiku haligi bo'rlar orasiga bo'ri bo'lib kirish kerakda. Agar bo'rlar orasiga haligi quyon bo'lib kirsangiz g'ajib qo'yamdi. O'shaning uchun men harakat qilganman. Ular qanaqa bo'lsa, men ulardan ham xarakterimni ko'proq ko'rsatishga, nagliroq bo'lishga harakat qilganman. Mana Roberto Carlos esladingiz, buni ham hozir men ham savol qilib bermoqchi edim. Vasiliy Utkin o'sha Roberto Carlos bilan bir jamoada o'ynab yurgan paytlaringizda bir juda mashhur frazani aytgandingiz. Odil Ahmedovning asosiy vazifasi Roberto Carlos ishini qilish, Roberto Carlosning asosiy vazifasi media odam bo'lish. Odil Ahmedov maydonda kishi o'rnini bajaryapti, Carlos faqat Andrejga xalaqit beryapti deb bir katta post qoldirdi. Bu narsa haqiqatan ham to'g'rimi? Deyarli Roberto Carlosdan foyda bo'lmasa tayanch zonasida. Haqiqatan ham endi o'sha mahal u haligi chap zashtida o'ynaganda qarasa foydasi yo'q. Kuchi yetmayapti. Endi haqiqatan legenda futbolchi, lekin yoshi o'tib qolgan. Keyin uni o'rtaga qo'yishgan, haqiqatan shunaqa paytlar juda ko'p bo'lardiki, uni o'rniga yugurardim-da. Uni o'rniga yugurib, uni o'rniga arbob qilardim. Haqiqiy media odamimdi. O'shaning uchun polada turardi. Lekin polada futbolchi sifatida juda ham kam yordam berardi. Foydasiz deyarli. O'tki uni foydasiz deb e'lon qildi. Deyarli foydasizdi. O'shaning uchun o'sha Eto kelgandan keyin bu narsalarni ko'rdi. Yo bunaqa narsa bo'lish kerak emas. O'ynamasin. Yo trenerlik shtabga kirsin, yo bo'lmasa ketsin degan talab qo'ydi. O'shandan keyin uni trenerlik shtabga qo'yishdi. Eto unda haqiqatan ham ancha odamni gap o'tadigan bo'lgan ekan Andrejda. Eto shunaqa bo'lgan. Eto Andrejda anchagacha gol ura olmadi, keyin kelganida. O'sha birinchi golini siz bilan nishonlagan. Siz bilan nishonlagan. Bu o'sha konfliktdan keyin bo'lganmi yo undan oldinmi deb? O'rtaylar degan. U yo konfliktdan keyin bo'lgan. Keyin. Ha, konfliktdan keyin bo'lgan. O'shanda haqiqatan ham ancha vaqt gol ura olmagandi. Lekin hali haqiqiy professional futbolchi edi. Har taraflama. Haqiqiy polada ham, poladan tashqari ham lider edi. Shu Spartak bilan o'ynaganimizda shunaqa vaziyat bo'lib qolgandiki, men pas berganda o'shanda keyin birinchi golimni urganda, ancha pauzadan keyin birinchi golimni urganda chiqib ham rosa xursand bo'lib, menga podarkalarni olib kelib, mana senga meni pas berganing uchun deb aytayapman. Polada shu polada ham poladan tashqari ham juda ham yaxshi chiqish qolgandi o'shanda. Endi ko'p narsani hal qilardi. Endi trenerlik shtabam qaysidir lider futbolchi bilan gaplashadi-da baribir. Qanaqa qilay, nima qilay, nima qilsam to'g'ri degan narsalarni
ko'p gaplashardi, o'shanda doim meni qo'llab-quvvatlardi. Yo, o'ynash kerak. Bu komandaga juda ham kerak. Busiz bo'lmaydi degan narsalarni ko'p gapirganini eshitganman-da. Mana endi Andreyni eslab o'tmasak bo'lmaydi, chunki siz haqiqatan ham xarakter ko'rsatgan jamoa, klub Lasana Diarani tarkibga chaqirdi. U 100% sizning pozitsiyangizda o'ynaydigan futbolchi. 100% hech qanaqasiga u boshqa joyga o'tishi mumkin emas. Yo Odil Ahmedov surilishi kerak, yoki u zaxirada o'tirishi kerak. Bu transfer amalga oshganda nima keldi xayolingizga? Babur Real Madridda o'ynagan futbolchi. Image bor boz ustiga. Endi o'sha mahal nima bo'lgan? Biz Liga Yevropada saralashda o'ynaganmiz, men jarohat olganman. Men jarohat olganman, keyin bir 2 haftacha jarohatim tuzalmay yuravergan, keyin men Germaniyaga uchib ketganman. Germaniyaga uchib ketganimdan keyin ko'rishgan operatsiya qilish kerak oyog'im. Men klubga aytganman, operatsiya qilish kerak, 3 oy, 2 oy, 3 oy davomida futbol o'ynamayman degandan keyin bu transfer amalga oshdi. Bu transfer amalga oshgan, bu narsani bilardim. İşte men o'rnimga kelgan. Lekin baribir aytayapman-ku, ich-ichimdan ko'nglim xotirjam edi, men ertaga chiqadigan bo'lsam ham hali kuchim borligini his qilardim-da. Kuchim borligini his qilardim. Baribir o'ynayman degan narsa ishonch bo'lardi. 100% ishonch bor. Ishonch bo'lardi, chunki hali menda psixologik men o'zimni o'sha mahal psixologik normal deb bilardim-da, chunki o'ylardim. Har birta o'yinchini solishtirib ko'rardim. Nima uchun? Men oddiy, men bilan teng bo'yidar, bo'yi ham kichkina. Masalan, chunki tezligimiz bir xil bo'lsa, qanaqacha siz u Barselonada o'ynash kerak edi, men masalan O'zbekistonda o'ynashim kerak. Mana shunaqa narsani o'ylardim-da, mana shu narsalar juda ko'p menga yordam berardi, keyin poylaga chiqib bemalol raqobatdosh bo'la olardim-da. O'shaning uchun travmadan keyin ham chiqdim. Endi Xudoga shukr, travmadan keyin ham asosiy tarkibda bir haftada siqib chiqargansiz, Lasana Diarani asosiy tarkibda. O'shanda haqingizda ispan nashrlarida ham yozishgan. Endi mana afsuski Andrey proyekti uzoq davom etmadi. Qanday katta tezlik olib boshlangan bo'lsa, shunaqa katta tezlikda sochilib ketdi. Siz nega aynan Krasnodar taklifini tanladingiz? Sizga juda ham ko'p edi-yu takliflar. Mayli endi balki o'tib ketgan bo'lsa ham buni eslash kerak. London, Arsenal jamoasidan ham, o'sha Newcastle'dan, Benfica'dan, Ispaniyaning 4-5 ta jamoasidan deyarli 100% naqd taklif bordi, mish-mish emas edi. Yana bir narsani aytib o'taman, tanlov o'zingizda bo'lgan. Haqiqatan ham o'sha mahal Anjini proyekti bu darajada tez yo'q ketishini hali xayolga ham kelmasdi. Endi eng katta xato nima bo'lgan? Transferda Diarra bilan Denisov olish bo'lgan. Denisov olish bo'lgan, shu ikkalasi bir-bir bilan chiqisholmay, shu sabab bo'lib qoldi deb o'ylaymanda. Shu sabab bo'lib qoldi, komanda o'zi 3 ga bo'linib qoldi. O'sha inasranslar, ruslar, dog'istonliklar mana shunaqa bo'linib qoldi. Yo, o'shandan keyin o'sha menimcha Sulaymon Kerimovga ham bu narsa yoqmandi. Men komanda kerak emas degan qarorga keldim. Keyin hammani sotib yuborishdi. Keyin o'sha mahal men Krasnodar aloqaga chiqdida, sani komandada xohlashimizni xohlashini aytishdi, men komandada bo'lishimni. Keyin Sulaymon Kerimov otkaz berdi. Ya'ni yarim yil Anjida qoldim men. Anjida qoldimda keyingi yozda o'tishga qaror qildim. Nima uchun o'tishga qaror qildim? Men Galitskiy haqida juda ko'p o'qiganman. Futbolga qanchalik mehr berishini, futbol qanchalik yaxshi ko'rishini, bu proyektida qanchalik meni ko'rishini, o'sha Anjida o'ynab yurgan mahalim, o'sha intervyusini o'qirdim. O'sha men haqimda juda ham yaxshi fikrda bo'lgani uchun men Krasnodar o'tishga qaror qilganman. Chunki bu joyda nima uchun Krasnodarga o'tganman? Har taraflama odam o'ylab ko'rish kerak. Endi yashash tarzini, qanaqa joy, iqlimi, odamlari, futbolchilari, til, o'sha futbolga qiziqadigan eng katta odami, murabbiyi, hamma narsani hisob-kitob qilganman, keyin Krasnodarga o'tishga qaror qilganman. Boshqa variantlarni nimasidir to'g'ri kelsa, nimasidir to'g'ri kelmagan shunaqa bo'lganligi uchun keyin Krasnodarga o'tishga qaror qilganman.
mana Krasnodar jamoasi tarkibidagi mavsumlaringizni hammasida stabillik bor. Bir tekis. Bir tekis stabillik bor va kerak balki hozir aytadigan payti bo'lgandir bu narsani. Sizni nima uchun o'sha stadion qurilishi uchun sotishganmi shu gap rostmi? Yo'q. Stadion qurilishiga shu pul qaysidir sizni pul uchun sotishgan rostmi Xitoy klubiga? Yo'q, bunaqa narsa bo'lmagan, chunki bu pul Galitskiy uchun arzimagan pul. Bu paytda shunaqa takliflar bo'lgan menga. O'zi Galitskiy qo'yib yuborish anaqasi yo'q edi. Endi men trener bilan ozgina aloqam buzilib qolgan, Sharipov bilan aloqam buzilib qolgandi. Keyin kirib Galitskiyga tushuntirganman. Meni qo'yib yuboring, men boshqa komandaga ketay. Shuncha o'ynadim. Endi hamma narsa yaxshiligida endi hozir menda variantlar ham bo'lib turibdi. Boshqa komandaga ketishim kerak desam. Sen qaroringni hurmat qilaman. Agar sen shu narsani xohlayotgan bo'lsang, mayli, ket, lekin har doim aytadi, lekin sen qolsang men xursand bo'laman dedi. Endi shuna futbolni tushungan odam edi, hech narsani majburlab ushlab turmasdi. Qani qarorga kelsangiz, o'shanga rozi bo'lardi. Doim aytardi, bu kontrakt oddiy qog'oz. Kontrakt oddiy qog'oz. Kontrakt prosta men uchun oddiy qog'oz. Agar kelib gaplashadigan bo'lsang, любой payt qanaqadir kelishib, seni qo'yib yuborish mumkin degan gaplarni gapirardi. O'shaning uchun kelishgan holatda o'sha mahal 2-3 ta variantlar chiqqan, keyin Xitoy chempionatini tanlab Xitoy chempionatiga o'tganman. Eng qizig'i Anjidan ham qiyinroq, murakkabroq ichki muhitda, Shanghayda. Undan ham qiyinroq. Endi Anjida-ku sal Dog'istonli rus yigitlar sizga qaysi eti hech kimingiz yo'q edi-da. Nima deydi? O'zimiznikilar ichida begona deb qo'yishadi-yu, mana qarang. Braziliyaliklar o'zi Xitoy xalqi ham juda birlashadigan xalq bo'ladi. O'zinikini hech xafa qilmaydi. Shunda ham yorib chiqqansiz. Bu narsaga nima deydi? Eti ham jang qilishga to'g'ri kelganmi? Endi etga borganimda men o'z tajribali edim. Tajribali edim. Men haqimda u misol bitta futbolchi keldimi, misol uchun siz bitta komandadan kelyapsiz, men ikkinchi futbolchiman, komandani ichida ochib qarayman. Kim kelyapti? Kim kelyapti? Qatta o'ynagan, nima qilgan? Bo'l, informatsiya hamma futbolchida bo'ladi. Ularda shunaqa hamma informatsiya bo'lgan men haqimda kelib bemalol o'ynab ketganman. Kelib aytayman, unaqa qiyinchilik ham bo'lmagan, chunki legioner sifatida tajribam bor. Misol xalqaro o'yinlarda ham tajribaga egaman. Endi bunaqa hali o'pitli murabbiy, 2-3 ta o'pitli futbolchilar bilan orasida bemalol til topishib o'ynab ketganman. Sizni shaxs Andrey Vilovich boshchi o'zi chaqirgan ekan jamoaga. O'shnaqa bo'lgan. O'sha uyda Namanganda yurgan mahalim WhatsAppga SMS keldi, SMS keldi. Qarasam o'sha Vilovich boshdan SMS, mana shunaqa seni komandada ko'rish xohlayman. Birga ishlasak, mana bunaqa degandi. Endi bunaqa buyuk trenerlar sizga yozgandan keyin bu yoqimli bo'ladi. O'zi xohlayaptimi? Demak, borishim kerak degan qaror kelib, rozilik berganman. Shu bilan Shanghay jamoasiga o'tganman. Xo'p, Shanghay jamoasi ham to'g'ri moliyaviy muammo bo'lmasligi mumkin. Jamoada hozir qayta qurish ketayotganga o'xshaydi-da. Ko'plab yigitlar ketdi, yoshroq yigitlar kelyapti. Mavsumni Xitoyga bir o'rta miyona jamoasida yakunladingiz. Keyingi rejalar qanaqa klublar borasiz? So'nggi ma'lumotlarga qaraganda sizga Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklarining grand jamoalaridan takliflar bor. Endi hozirgi paytda keyingi faoliyatim haqida aniq bir ma'lumot bera olmayman, lekin hozirgi paytda, misol uchun, o'sha Xitoy komandasi bilan 2 yillik shartnomam bor. Kelish shartnoma bor. Endi shartnoma bandlarida juda ko'p narsalar ko'rsatib o'tilgan. U joyda agar boshqa klublardan taklif bo'ladigan bo'lsa, bemalol kirib gaplashib, boshqa klubga o'tishim mumkin. Shunaqa joylarni ham yozib ketganmiz. Bu narsaga menimcha shu terma jamoadan keyin oydinlik kiritaman. Hozir terma jamoa bilan birga Birlashgan Arab Amirliklariga uchib ketaman. O'shandan keyin menimcha kelajagimga oydinlik kiritaman. Xo'p, terma jamoa haqida gap ochilar ekan, endi bu mavzuda ham ozgina suhbat qurishimiz kerak.
Hozir legionerga aylangan o'zbek futbolchilarida adaptatsiya bilan juda ham katta muammo bo'ldi. Deylik, masalan, sizlarning avlod vakillari bundan 10 yil, 15 yil ilgarigi avlod deyarli Koreyami, Janubiy Koreyami yoki Rossiyami har qanday chempionatda o'ynab keta olgan. Negadir hozirgi avlodda adaptatsiya borasida muammo bor. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Bu narsa ko'proq aytayapman, futbolchini o'ziga bog'liq, o'zimizni chempionatimiz ham qanaqa holdaligiga bog'liq. Oldin aytayapman, oldingi paytda Bunyodkor Paxtakor raqobatdosh bo'lgan bo'lsa, liga chempionatida 3-4 ta komandamiz doimiy ravishda yarim final, chorak finallarga yetib borgan-ku. Bu narsa ham katta rol o'ynaydi. Terma jamoani rezultati aytayapman-ku, bitta futbolchi keladigan bo'lsa, ochib qaraladi. Unga bo'lgan munosabat o'zi boshqacha bo'ladi. Mening fikrimcha, endi baribir nima bo'lgan taqdirda ham eng katta baribir anaqa futbolchining o'ziga bog'liq. Futbolchi shu narsaga erishishim kerak, shu joyda o'zimni o'rnimni topishim kerak. Men bulardan kuchliman. Men ertaga qo'yadigan vazifam mamlaqa deb o'zini oldiga qo'ysa, albatta adaptatsiya ham yaxshi kechadi deb o'ylayman. Xo'p, endi sal orqaga qaytamiz. Viktor Kuperni terma jamoadan ketishi. Viktor Kuperni uslubi jamoaga mos keldimi, kelmadimi yoki uni ketishi to'g'ri bo'ldimi, bo'lmadimi? Nima deb o'ylaysiz bu haqida? Endi futbolda shunaqa narsa, baribir qanaqa murabbiy bo'lishdan qat'iy nazar, birinchi o'rinda rezultat turadi. Natija turadi. Natija bo'lmadimi, u ming yaxshi trener bo'lgani bilan hamma joyda ham shu, natija bo'lmadimi, olib tashlaydi. O'shaning uchun ham hali uni qilgan taktikasi balki noto'g'ridir, balki bizga himoyaviy futbol to'g'ri kelmasdir. Yo bo'lmasa undan boshqa trener kelib, undan ham yomon natija qilar. Lekin natija bo'lmadimi, o'shaning uchun olib tashlashdi deb o'ylayman menimcha. Shaxsan siz Viktor Kuperda potensial ko'rganmidingiz ilk mashg'ulotlarida? Baribir bilinadi, siz ham dunyo ko'rgan futbolchisiz. Endi solishtiradigan bo'lsam, endi misol shunaqa trenerlar bilan ishladim. Misol Xitoyda, Rossiyada trenerlar bilan ishladim. Trenirovkaning protsessi eskicha. Juda ham eskicha, hali yangilik yo'q, chunki futbolda har kuni yangi narsalar chiqyapti, yangi trenovkalar, yangi taktikalar. Unda men ko'proq o'sha eskicha narsalarni ko'rdim. Eskicha narsani bir xillik, lekin haliga bolalarga motivatsiya berishda, bolalarga ishonch berishda, odamgarchilik borasida, lekin juda ham yaxshi inson. Viktor Kuper. Afsuski, yaxshi inson bo'lish yaxshi kasb egasi degan emas. Afsuski. Xo'p, mana Viktor Kuper o'rniga Vadim Abramov qaytdi jamoa postiga va futbolchilar hozir erkin nafas olishni boshladi. Endi savolni sal qo'poroq bo'lsa ham to'g'ridan-to'g'ri qo'yaman. Aynan shu erkinlik jahon chempionati saralashida pand berib qo'ymasmikin O'zbekistonga? Yigitlarni erkin o'ynash, chunki shu kunga qadar mahalliy murabbiylar bilan doim futbolchilarimiz erkin bo'lishdi va oxirida yetdim deganda yiqildik har safar. Ayniqsa siz bilan siz ishtirok etgan shu 3-ta siklda ham, 3-ta jahon chempionati siklida ham har safar alamli yiqilishdi oxirida. O'sha aytayapman-ku, endi bari futbolda erkinlik bu juda ham muhim narsa, bu nafaqat murabbiy tarafdan beriladigan erkinlik emas, bu misol uchun muxlislar tarafidan, federatsiyani o'sha andahalari raislari tarafidan beriladigan, futbolga e'tibor qaratadigan barcha insonlar tarafidan beriladigan erkinlik bu futbolda juda ham muhim narsa. Chunki bizni futbolchilarda nima yetishmaydi? O'sha erkinlik yetishmaydi. Ming erkinlik bergani bilan kuchliroq komanda bo'ladigan bo'lsa, e'tibor bergan bo'lsangiz, futbolda nimani ko'proq hurmat qilishadi? Haligi risk qilgan futbolchini, o'ziga olgan futbolchini, mas'uliyatni bo'yniga olgan futbolchini hamma murabbiylar hurmat qiladi. O'shanaqa narsa yo'qolib qoladi bizni futbolda. Asosan haligi kuchli komandalar bilan o'ynagan. Masalan, kuchsiz komandalar bilan o'ynasangiz,
o'zimizni darajamizdan pastroq komandalar bilan o'ynasangiz, hamma o'sha narsani qiladi. Aldaydi, paslanib beradi, lekin kuchliroq komandaga kelganda bu narsa ko'p futbolchilarga yo'qolib qoladi. Mani fikrimcha o'shani evaziga ham biz kuchli komandalar bilan o'ynaganda yutqazib qo'yamiz. Har taraflama yutqazib qo'yamiz. Shu erkinlik yo'qligi uchun futbolchi o'zini maydonda erkin his qilmaganligi uchun yutqazib qo'yadi deb o'ylayman. Agar Koreya, Yaponiya, o'sha Eron yo Arab davlatlariga anda qilsangiz, ko'p anaqasida erkin o'ynaydi. Yo'qotishdan qo'rqmaydi, pas berishdan qo'rqmaydi, udar qilishdan qo'rqmaydi. Bizda bunaqa narsada ko'p futbolchilar yo'qolib qolgan. Ayniqsa so'nggi paytlarda. Mana hozir Koreya, Yaponiyani eslab o'tdingiz. Endi bir shaxsiy fikr deb ham. Bir necha yillardan beri jahon chempionatiga chiqa olmayotganimiz futbolchilarimizga, federatsiya rahbarlariga tobora ko'proq bosim yuklayapti-da. Masalan, 2012-yil, 2016-yil mana o'sha sikllar bo'lgan o'yinlarda, har safar o'sha mundialdan quruq qolgan o'yinlarimiz hal qiluvchi Hal qiluvchi har so'nggi o'yindan so'ng bosim ustiga bosim qo'shilyapti. Ya'ni uje avvallari bu kichikroq davralarda muhokama qilingan bo'lsa, mana endi butun xalq shu haqida gapiryapti. Masalan, futbol uchunmi degan inson ham jahon chempionatiga chiqamizmi degan savolni biladi. Bu 30 million odamni mavzusiga aylandi-da. Bu ham ta'sir qiladimi katta o'yinlarda futbolchilarga? Albatta ta'sir qiladi. Bu narsa albatta misol uchun Jahon chempionati degan narsa qanchalik o'sha futbol muxlislari qanchalik xohlashayotgan bo'lsa, men shaxsiy o'zimda, misol uchun, men 10 karra ko'proq xohlayman. Men 10 karra ko'proq xohlayman shu narsani. Lekin o'sha har doim nimadir yetishmay qoladi, nimadir yetishmay qolib, jahon chempionatdan qolib ketamiz. Bu har bir o'zbek futbolchisini, o'zbek futbol muxlisini eng katta orzusi, ayniqsa bu futbolchilar uchun juda katta yo'l. O'zbek futbolini ko'rsatish uchun juda katta yo'l deb bilaman. O'shaning uchun bu yo'lda xudo xohlasa, agar to'g'ri ishlasak, har taraflama to'g'ri ishlasak, halol bo'lsak, xudo xohlasa jahon chempionatiga chiqish imkoniyati bor. Hop, oldinda hal qiluvchi baribir guruhda hal qiluvchi o'yin Saudiyaga qarshi bo'ladi mehmonda. Keling, men ochiq savol beraman. Saudiya terma jamoasi bosh murabbiyi Toshkentda bizani jamoamizni juda ham yaxshi o'rganganini baribir ko'rsata oldi. Nima deydi? Qash hujumiga kelgandi jamoamizni Vadim Abramov boshligida o'zi aytganda riskovni futbol namoyish etishini tavakkal futbol namoyish etishini inobatga olib bor urg'uni ehtiyotkorlikka berdi. Mana endi javob uchrashuv Saudiyada u yerdagi muxlislar boshqa arablardan ajralib turadi, stadion to'ladi va bir nima deydi, u yerda ham yaxshigina bosim bo'ladi. Abramov baribir o'zi uslubidan qaytmaydigan murabbiy. Shu 6-0 ga Avstraliyaga yutqizganda ertasi kuni men yana shu taktik bilan, yana shu taktik bilan tushgan bo'lardim degan insonda. U yana shunaqa futbol namoyish etsa Saudiya Arabistoni bilan o'yin 3 karra murakkablashib ketmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Endi misol uchun o'sha mahal Karlench o'sha Avstraliya bilan o'yindan keyin shu narsa degandir, lekin endi hozir uni ham o'ylashi boshqacha, baribir o'ylashi boshqacha. Baribir o'sha oldingi Abramov bilan hozirgi Abramov o'rtasida farq bor. Ehtiyotkor bo'lish harakat qilyapti. O'shaning uchun borganda riskovni futbol qilib bo'lmaydi Saudiya Arabistonda. Biz ham ehtiyotkor futbol o'ynashimiz kerak. Lekin hamma narsani agar to'g'ri yo'lga qo'ysak, asosan ular O'zbekistonni yutib ketdi-ku, bu futbol, nima uchun biz Saudiyada yutolmasligimiz kerak? Borlar o'ylash kerak, muhimligini, bu o'yin qanchalik bizga muhimligini, o'zi terma jamoa nimaligini bilish kerakda. Misol uchun ko'p borlar terma jamoa nimaligini bilmaydi.
chaqiradi, ha, terma jamoa bor, o'ynab kelaman, jarohat olmasam, o'qimasam bo'ldi, o'yin o'tsa bo'ldi, shunaqa narsa. Yo, terma jamoa umuman boshqa narsada. Terma jamoa keldim, sen mas'uliyatli bo'lishing kerak. Terma jamoa bu seni ota-onang, terma jamoa bu seni vataning. Mana shu narsani his qilib o'ynasa, hali qo'shimcha kuch keladi odamga baribir. Qo'shimcha kuch keladi. O'shaning uchun juda ham muhim o'yin, lekin Xudo xolisa albatta harakat qilamiz o'sha joydan ijobiy natija qayd etishga. Bir necha yildan beri jahon chempionati yo'llanmasi hammamizga orzu bo'lib kelyapti. Mana shaxsan o'z fikringiz o'zbek futboliga jahon chempionatiga chiqish uchun yordam beradigan 3ta nima narsani qo'shish kerak deb o'ylaysiz? 3ta nima narsa yo'q. Shuni qo'shsak bizda jahon chempionatiga chiqish uchun imkoniyat bo'ladi. O'zbek futbolida bolalar futboliga e'tibor qaratish kerak. Bolalar futboliga juda katta e'tibor qaratish kerak. Mani fikrim bo'yicha o'sha mana Superligadagi jamoalardan ham ko'ra bolalar futboliga ko'proq e'tibor qaratgan bo'lardim. Bolalar futbolidagi korrupsiyani yo'qotish kerak deb o'ylayman. Bolalar futbolidagi korrupsiyani yo'qotish kerak. Hamma halol bo'lishi kerak. Asosan e'tiborni bolalar futboliga qaratish kerak. Shu O'zbekiston chempionatini, uchinchisi O'zbekiston chempionatini, baribir terma jamoani o'zagi O'zbekiston chempionatida o'ynaydigan bolalar. O'zbekiston chempionatiga e'tibor qaratib, raqobatdosh klublarni ko'paytirishimiz kerak. Bolalar o'sishi uchun. Misol uchun O'zbekiston chempionati kuchli bo'ladigan bo'lsa, o'shalarning orasidan terma jamoa keladi, terma jamoa bilan o'sha Saudiyaga qarshi, Koreyaga qarshi o'ynaydi. Shu ko'proq shu o'zimizning chempionatga urg'u qaratishimiz kerak. Bolalar futboliga. Mana chempionat haqida gap ketar ekan, dunyoning ko'plab davlatlarida bo'lgansiz. Bilasiz, menimcha O'zbekistondan boshqa joyda davlat qarmog'ida bo'lgan klub yo'q. Kuchli chempionatlarda unaqa yo'q. Agar tasavvur qiling, hozir barcha klublarni arabasini o'zi tortishi kerak deb e'lon qilinsa, bu futbolda nimaga olib kelishi mumkin o'zbek futbolida? Klublarimiz miqyosida. Taxmin qilib ko'ring, tasavvur. Endi bilasizmi, misol uchun boshqa davlatlarda nima uchun? Chunki u transferdan foyda ko'radi. O'shani evaziga xususiylashtirib, endi o'zini rejalar asosida. Bizda xususiylashtirish juda ham muhim. Kerak xususiylashtirishi, lekin o'shanga yarasha agar xomiy bo'lsa. Chunki bizda xomiy olmay, unga foydasi yo'q. Misol uchun xomiy tasavvur qiling, bitta xomiy endi Buxoronimi yoki Andijonnimi olyapti. Qanaqa foydasi bor unga? Hech qanaqa foydasi yo'q. Na borlarni transfer qila oladi yoki na o'zini birorta biznesini rivojlantira oladi. Endi mening fikrim bo'yicha-da, balki bu sohada ishlaydigan odamlar balki boshqacha o'ylar. Mening fikrim o'shaning uchun ham davlatni qarmog'ida bo'lsa kerak ko'p klublar. Endi bu narsa baribir yomon narsa. Davlat qarmog'ida bo'lgandan keyin hali kontrol yo'qoladi, ko'proq o'g'irlik bo'ladi. O'sha yetib keladigan pullarni yarmi tushmaydi. Mana shu o'g'irlik u yoqqa ketdi, bu yoqqa ketdi qilib turib yo'q bo'lib ketadi narsada. Futbolda nima muhim? Futbolda muhim narsa futbolga bo'lgan mehr bo'lishi kerak. Har birta odamlarda futbolni yaxshi ko'rsagina o'shanda hali o'g'irliklar ham kam bo'ladi, futbolga tikish kerak edi. Agar futbolga tiksak, har taraflama yutamiz. Chunki bitta man transferimdan Paxtakor qancha pul ishlab oldi? Eng og'ir vaziyatda edi o'sha payt. Eng og'ir vaziyat. Hop, Krasnodar Anjiga o'tdim, Anjidan Krasnodarga o'tganda ham ishladi. Krasnodardan Xitoyga o'tganda ham o'sha qanchadir foizi Paxtakorga kelib tushadi. To'g'ri yo'lga qo'ysak, bu har taraflama yaxshi. Hozirgi prezidentimiz yuritayotgan siyosatga ham to'g'ri keladi. Misol men o'zim misolchun qancha investitsiya olib kirdim O'zbekistonga, futbol orqasidanda. O'shaning uchun futbolga to'g'ri qaralsa, bu ham juda katta investitsiya olib kiradi. Nimadir, mana bundan ancha yilga
ilgari bir intervyuyizda o'zbek futbolida men o'zim tengdoshlarim ichida o'zimdan-da kuchli futbolchilar bor edi yoshlik paytimda. Ularni qayerga ketgani meni haligacha o'ylantiradi deb bergan intervyuyiz bor ekan. O'shanda nimani nazarda tutgansiz? Endi aytdim-ku, futbolda kimdir sharoiti bo'lmasdi. O'sha men qishloqda o'ynab yurgan mahalim shunaqa kuchli futbolchilar bo'lardi, shunaqa kuchli andaqalar bo'lardi. Endi ota-onasi ba'zida shunaqa gaplarni ham eshitadi, futbolchi bo'lib nima qilasan? Misol uchun Toshkentga o'qishga borsang, men senga yo'l qilaman, qayerdan topib beraman. Shunaqa gaplar bo'lardi, yo bo'lmasa o'zim bilan o'qirdi. Hali futbol professional futbolga o'tishda hali o'rinbosarlar tarkibiga kirib, asosiy tarkibga o'tish yo'li juda ham qiyin narsada bizda-da. Ishonch yo'q. Yoshlarga, yoshlarga ishonch yo'q. Bunaqa murabbiylar O'zbekistonda sanoqli. O'shaning uchun undan ko'ra ashi yosh boladan ko'ra nariga 34-35 yoshliklarni natija beradi. Natija beradi deb o'ylaydi, lekin bu yoshlar. O'shnaqa mahal ishonch bo'lmagan mahal bular tashab olgan. Shunaqa o'yinlar ko'pdi. O'zbek futbolida kamchiliklardan bittasi ham shuda, yoshlarga ishonch yo'q. Yoshlarga ishonch yo'q. Men kecha ham borib Navbahor Metallur o'yinini ko'rdimda, endi Serbiyadan o'yinchi olib kelishganda, Serbiyadan o'yinchi olib kelishgan, 20 yoshli yosh bola tushyapti-da. Haligini o'yinni ko'rib aytdim-da, agar men Navbahorda o'ynaganimda, ishlaganimda yo Navbahor a'zosi bo'lganimda, Serb o'rniga shuni boshdan turib asosiy tarkibga qo'ygan bo'lardim degan xayolga keldim-da. Shunaqa ishonch yo'q. Bu narsa juda ko'p yoshlarni sindirib qo'yadi. Juda ko'p yosh futbolchilarni o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qotib, shu yo'qib ketadi bizni futbolchi. Ayniqsa siz aytgan o'tish yoshida, eng muhim yoshida. O'tish yoshida. Bu trener, murabbiy tarafdan bo'lgan ishonch bu hamma narsadan ustun bo'ladi. Tasavvur qiling, o'sha yosh bolada chiqaryapti, masalan, ishonaman. Sen hozir chiqib poylada g'ajib tashlaysan hammani. Sandan zo'ri yo'q poylada deb tushib yuboringchi, hali kuchi bor. 90 min tugur, 180 min tam yuguraveradi bu bola. Ishonchli bo'lish kerak deb o'ylayman. Bu bizda ko'p trenerlarni juda katta kamchiligi. Mana endi bu savol ozgina qiziq tuyulishi mumkin, lekin javob berishingiz shart. Faoliyatingizni baribir O'zbekistonda yakunlash niyatingiz bor. Tasavvur qiling, mayli vaqti kelib O'zbekistonga qaytdingiz, Navbahor va Paxtakordan sizga bir vaqtda taklif tushdi. Qaysi jamoada tugatardingiz faoliyatingizni? Faoliyatimni Navbahor tugatardim. Navbahorda tugatardim, chunki men Paxtakorda o'ynaganman. Paxtakorda o'ynab, shu muxlislarni haligi hurmatiga sazovor bo'lganman. Hech qachon bir nima deydi, pul bo'lmasa ham chiqmasdan unaqa narsalar bo'lmagan, faqat Paxtakor emblema uchun o'ynaganman. Emblemaga bo'lgan muhabbat kuchliligi uchun Paxtakorda o'ynaganman. Mana dadam rahmatlini eng katta orzularidan ham bittasi futbolchilik faoliyatimni Namanganda tugatish. Bu narsani men ota-onam uchun birinchi o'rinda qilsam ham, endi agar shunaqa narsa faoliyatimni tugatish vaqti tugatadigan payt keladigan bo'lsa ham, men ota-onam uchun Namanganda tugatishim kerak. Endi so'nggi savol. Har qanday boshlangan narsaning yakuni bo'lganda, bir kun futbol ham tugaydi. Futboldan keyin Odil Ahmedov o'zini qaysi sohada ko'ryapti? Men aytib o'tdim, endi futboldan keyin men o'zim akademiyam bor. Ko'proq e'tibori akademiyaga qaratishga harakat qilaman, xudo xohlasa. Akademiyaga qaratishga harakat qilaman, agar futbolda hadega halolli bo'lsa, har taraflama yaxshi bo'ladigan bo'lsa, chestni deb bo'ladigan bo'lsa, men futbol ichida qolaman. Bo'lmasa, agar bunaqa narsalar bo'lmaydigan bo'lsa, endi futbolda shunaqa narsa borki, hali chestnilik kam joylar ham ko'pda. Shunaqa
qandaqaga uchraydigan bo'lsam, futboldan umuman ketaman. Futbolga yaqinlashmayman, chunki o'zimni boshqa bizneslarim bor, o'shalar menga o'zi yetarli. Futbolga men nima uchun qarayman? Chunki futbol orqasidan shu darajaga erishdim. Futbol menga ko'p narsa berdi, o'shaning uchun o'zimni qanaqadir foydam tegishini xohlagan bo'lardi. Xo'p, endi intervyumimiz so'ngidagi izyuminkasi, iltimosimiz o'zingiz bilan birga to'p surgan eng zo'r futbolchilardan tashkil topgan ramziy jamoangiz tuzib berasiz, biz uni grafik qilib, chiroyli qilib joylashtiramiz kadrga. O'zimdan o'zingiz bilan birga to'p surgan, siz birga to'p surgan futbolchilardan tashkil topgan ramziy jamoa. Agar naqqimasiz, o'tirib telefoningizga qarabman, bemalol o'ylab javob berishingiz mumkin. Endi darvozadan boshlaymiz. Darvozabon Andre Zikan. Andre Zikan o'ng zashitada Islom Inomov. Kutilmagan tanlov. Islom Inomov taqa menimcha himoyachi O'zbekiston alchiqman. Islom Inomov o'rtada Andre Granqvist, Shvetsiya terma jamoasi a'zosi. Krasnodarda birga o'ynagan. Chapda Yuriy Zhirkov. Uchta himoyachi bilan o'ynaydigan bo'lsak, o'rtada Diarra, Oskar. Oskar. Yana Diarra, Oskar. William krayda polzashtada Hulk i bitta krayda kimni bo'lgan o'ynaganmi? Bitta krayga Shatov qo'yaylik bo'lmasa, Alek Shatov. Bitta napaydashi qoldim oldinda. 3-ta himoyachi bo'ldi, 5-ta yarim himoyachi bo'ldi. 2-ta hujumchi aytamiz endi. Ha, 2-ta hujumchi. Samuel Eto bilan Aleksandr Geynrix. Wow. Dahshat. Murabbiyga Vilosh bosh. Endi so'ramoqchi edim, shuni hozir kamerani menga qarating. Odil aka, samimiy suhbat uchun kattakon rahmat. Shu o'rinda bir narsa aytib o'tish kerak, qadrli muxlislarimiz. Odil aka kutilgan, etilgan vaqtdan ham vaqtli keldilar. Bu bunaqasi sportimizda birinchi marta. Hammasi uchun rahmat aka. Ishlaringizga rivoj. O'sha boshlagan yaxshi, xayrli ishlaringizni ham chiroyli yakunlarini ko'rish hammamizga nasib qilsin. O'zbek futbolini dong'ini shu kungacha hech qachon pastga tushirmagansiz, dong'ini baland ko'tarib hamma joyda Ahmedov familiyasini hamma taniydi Osiyoda. Oxirgacha shunaqa bo'lib qolsin. Yaxshi ko'rada ko'rish nasib qilsin, rahmat aka, tashrif uchun. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Mazza bo'ldi lekin.